Nur, 2 ay buldu navat bering degen profil. Mahilul ekan. Asbiya biraz. Assalamu alaykum, Aleyküm rahmatullahi selam, rahmatullahi ve berekatuhu. Allah'a şükür, navbat berişti. Selam atmalıyım. Damla, savallarım bu arada ruhsat verseyiz. Ha. Maruzalarınızda tinglagan mı? Hijob qiyomatga cha farzligi cha qo'l uradi degansiz. Endi bir dugonam shu hijobga kirish masalasida o'ylanib qoldida. Sizni bir maruzangiz eshitgan ekan. Bittasi bir masalan bir ayol davlat ishida ishlaydi. Ham amal yaxshi ishlarni qiladi, faqat hijob ura olmaydi. O'sha jannatga kirish mumkin degan ekansiz. Endi anaqini men bilmayman. U ma'ruzani tinglab topolmadim. Shunga ikkilandi-da, o'ramaslikka qaror qildi. Hech kim bilmas ekan-u degan nimada. Kim biladi endi jannatga do'zaxga kirishligini degan nimada. Voz kechdi. Shunga qanaqa maslahat berasiz? Xo'p, har bir savol javobni o'zini majrosi, o'zini mavzusi bo'ladi, sababi bo'ladi. Hatto Qur'oni Karim oyatlarini ham bitta oyatni o'zini eshitib olib, shunga ko'ra shunaqa ekan-da deb xulosa chiqarib bo'lmaydi, chunki uni sabablari bor. Nima vaziyatga ko'ra tushgan va u vaziyat taqozosiga ko'ra undan nima ma'no chiqadi? Bularni tahlili muhim. Endi biz oddiy odammiz, oddiy odamni bir gapini olib, ha, demak shunaqa ekan-da deb Alloh buyurgan narsadan voz kechish aql ishi emas. Aql sog'lom odam bunaqa ish qilmaydi. O'zi qalbida sabot bo'lmagan odamlarda shunaqa bahona qidirish tabiati bo'ladi. Bahona qidirib yuradi, bitta bahonani ko'rib qolsa o'zini yoqlaydigan, tap-tap o'sha bahonani ushlaydi. Endi kimga aytganman buni? Ro'molni o'rab, ro'mol o'ramaganlari ro'za tutmasan, ro'mol o'rmayapsan-ku, senga ro'zalaring qabul bo'lmaydi deb ta'na qilayotgan odamlarga nisbatan aytganman buni. Xo'p, bu odam ro'mol o'rmayapti ekan-da, nimaga ro'za tutmaydi? Uni ro'mol o'ramaganligiga alohida hisob-kitobi bor-da, ro'za tutmaganligiga alohida hisob-kitob bo'ladi. Endi sizni unga sen ro'za tutma, Allah senin ro'zangni qabul qilmaydi degan gapingizga ham javob berasiz. Qattan bilasiz uni qabul bo'ldimi bo'lmaganligini. Qattan bilasiz ochiq sochiq fohishalik qilib yurgan ayol bitta itni sug'arib jannatga kirib ketgan. Sahih hadislarda rivoyati bor buni. Shahid bo'lgan, jang qilgan, o'zini mujohid deb nomlab olib qiyomatda jahannamga ketganlar bor. U masalalar kim biladi degan masala kishini amaldan to'sishligi mumkin emas. Kim biladi? Hech kim bilmaydi. Siz bir odamga senga seni amaling qabul emas demasligingiz uchun aytilgan jumla bu. Yoki men bir odamga seni amaling qabul emas demasligim uchun bu jumla aytilgan. Qattan bilasan deyilgan. Ya'ni qattan bilamiz biz. Uni amali qabulmi, qabul emasmi? Uni qattan bilamiz rostana. Hech kim bilmaydi. Demak, shundoq ekan, hech kim bilmas ekan-ku deb o'ramay yurgan odam qiyomat kunida o'ramaganligidan so'roq savoliga uchrashi aniq. Nimaga o'ramagansan deydi. Endi uni hisob kitobini Alloh qiladi. Qabul qiladimi, yo'qmi, qabul qilmaydimi? Qabul qiladimi, qabul qilmaydimi o'zi biladi uni. Allohning ishi bu. Lekin Alloh buyurdi, namoz o'qi dedi, to'g'ri gapir dedi, halol yur dedi, zino qilma dedi, yolg'on gapirma dedi. Allohni qabul qilishi aniqmas ekan deb yolg'on gapirsa, zino qilsa, harom xarishlarning ichida yursa nima bo'ladi? Javob beradi unga. Yo, men javob bera olmayman. Men Allohning buyrug'iga qarshi borib, Allohning savoliga javob bera olmayman desa o'zi biladi. Hech kimni majburlashlikka hech kim haqqi yo'q. Har kimning o'zini ixtiyori o'zida. Bir jumlani qaysi mavzuda aytilganligini olib tashab, bu yog'ida xohlagan gapni gapirishga hech kimning haqqi yo'q. Yaqinda bitta shi'a bilan bahs qildik. U aytibdiki, musulmonlarni, ahli sunnani
manbalarida ham ahli baytni mahkam ushlashlik, unga ergashish haqida hadis bor deyapti. Aytchi desak, hadisni o'qiyapti-da, ikki qator o'qib turib, mana payg'ambar alayhissalom o'zimdan keyin ikkita qimmatbaho narsa qoldirib ketyapman deganlar, bittasi Allohning kitobi, ikkinchisi ahli bayt deyapti. Bo'ldi. Yuqorida bir jumlani tuzdi, o'zini mazhabiga, o'zini tariqatini qo'llaydigan jumlani tuzdi. Mana dalil deb, dalildan kesinti bir jumlani keltiryapti. Jumlan davomini o'qi desak, aylantiryapti. Davomini o'qishim shart emas deyapti. Davomini o'qisa ma'lum bo'ladiki, davomiga ko'ra ahli sunna val jamoani mavzusi to'g'ri bo'lib chiqadi. Ya'ni ular aytayotgan, ular ta'kidlayotgan narsa yo'q bo'lib chiqadi. Xuddi shu singari sizni dugonangiz ta'kidlayotgan narsa ham aslida o'zini shaxsiy tushunchasi bo'lib chiqyapti. O'zini o'sha ishni qilmasligiga bahona u. Bunaqangi jumlalarni yarmini olib dalil keltiradigan odamlarga biz mas'ul emasmiz. Ularni bu gapiga biz javobgar emasmiz. Har kim o'zini ishiga o'zi guvoh. İnnehu ala zalika la shahid deydi Alloh taolo. İnsan o'zini nimaligiga o'zi guvoh. Birovga dalilni, ya'ni birovdan dalil so'rashlikka hech hojat yo'q. Qilayotgan ishi, oborayotgan masalasidan o'zi xabardor. Shuning uchun boshqa odamni ayblashga o'rin yo'q. Tushunarlimi?